Shunda man bir chekkada aylanib yursam, mana Xudo tevamda turibdi. Man unaqa yolg'on gap gapirmayman. Bundoq qilib kelyaptilar. Qanaqa yigit ekandim man, hech kim yo'q. Yana guppa bosib qoladimi deb. Man bundoq qilib kelyaptilar. Man aytdim, ana bu yigit manga hushyor bo'lib qolibdi shekilli ichimda. Oldimga kelyapti-ya dedim. Keyin oyi dedilar. Biroq shirin qilib oyini chiroyli aytdilarki, ha dedim, kimsiz siz ham? Muhammad payg'ambarman dedilar. Voy, umringiz uzoq bo'lsin, qachondan beri sizni ko'rgim kelib turadi dedim. Desam, mana ko'rsangiz keldim. Orqamda ikkita odam bor. Bittasi sapatka ko'targan, bittasi ketmon ko'targan. Voy, yer chopamizmi dedim. Yer chopilmaydi dedilar. Nimaga yo'masam, ular bizni orqamizdan ergashadi dedim. Desam, ular sizga qabr kovlagani olib keldim dedilar. Voy o'lay, qaydanam bega keldim, meni bolalarim sarson bo'lib ag'da qoladimi dedim. Qolmaydi, bolalaringiz katta bo'lib qoldi endi. Endi betingizga aytayin, mana ko'ring qabringizni. Ishonmaysizlar. Mana shundoq dumaloq haligindaqa trubani ikki qilib, ustiga bundoq qilib qo'yib qo'yibdilar, yasat. Voy Xudoyim, bolalarim sarson bo'lib, man bu yerda endi o'lib yotamanmi? Desam, yo'q, hozir o'lmaysiz dedilar. Payg'ambarimiz. Vaqti qazo yetib kelib o'lsa, Mulakudimmi, Namanganmi eshitib qolsam, o'ligingizni olib kelib mashiga ko'maman dedi. Hayron bo'lib o'ylanib qoldim. Man aytdim, o'lmay yuray, man endi o'sha yerga boraman desam, qabrni oldiga borar ekanman, bormayman. Yo, man bormayman, borsam o'lib qolsam, bolalarim, erim bitani olib, bolamni urdirib, adovini beradi deb yurdim. Yo'q. Oyi dedilar, ha dedim. Hali qabrdan olib ketgan qizim ing'alab yotgan ekan yer tagida. Olib ketib, singil qilib onalari emizib katta qilgan ekanlar. Man aytdim, voy, man miyasi yo'q, o'libdi desa doktorlar, a deb kelavermanda. Siz olib ketavdingizmi desam, man bitta bo'laman xolos dedilar. Gulchehraxon singlim dedilar. Rizomisiz dedilar. Kechasi mana. Rizoman, mayling sizga bo'lsa miymatidan rizoman. Desam, rizo bo'lsangiz sizga bir konsert qo'yib beraymi dedilar. Bir ashula aytdilarki, ko'zimdan yosh oqib tushaverdi. Man aytdim, "Ha, endi o'lib qolar ekanman-da" dedim. Desam, aytdilar, bu Gulchehraxonni yana ko'nglingiz har yoqqa ketmasin, oyijonim dedilar. Man bir dona tug'ilganman, Gulchehraxon bilan ikki dona bo'ldik dedi. Oyalari anaqdan kelyaptilar yasani qilib. Voy, ona xotin kelyapti, neraroqda gapirishaveraylik desam, oyim kelyaptilar. Oyim bilan meni o'rtamni buzmang dedilar. Nimaga dedim. Shu qiz meniki desangiz tamom buziladi dedilar. Bo'pti, meniki emas, sizniki dedim. Shu bilan yetib keldilar sizga o'xshagan gavdali xotin yasani qilib. Qizni oldilariga allas qo'ynagan do'p bilan chiroyli mahna qilib qiz kelyapti, man tortigim kelyapti. Undan keyin aytdim. Va o'lmukar shoshilmay turmaysanmi, shu qizni eson omon tug'ib olmaymanmi, bag'rimga bosmaymanmi dedim. He kechga yemay o'l dedim ichimmi. Kechga kovlayman deb ottoda o'ldirganman buni. Mana ina ashulani aytdilarki, yig'ladim haligi ashulaga. Qizim mana shunaqa qilib o'ylab Muhammad payg'ambarga qarab o'ynaydi. Endi dedam deyapti-da. Bundoq qarab turib, voy o'lay, u erkak bo'lmay o'lgur, o'zi kovlamaydimi, bu qizni man tirikkina ololmayman. Beraradi oyalar bilan.